Kim kerak? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Hey Behruz, yana bir jo'shli snayper giant endi turun. Seni oshxonada kutgandim. Oshxonaga kelmading-ku. Shunga senga pul olib kelgandim. U bu narsa olib yeb olgin. Kerakmas pulingiz. Hammani ichida sharmanda qildingiz. Behruzbek. Mana so'mkin. Rahmat. Nima xafa bo'lyapsan? Yo'q o'zim. Mening ismim Qudrat. Meniki esa Behruz. Bilaman. Ha. Ko'rtiq bo'lamiz. Ke. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Xafa bo'lma. Xo'p. Ketdikmi o'rtoq? Ket. Sen nomardsan. Bilasanmi? Nomardsan. Tushundingmi? Nomardsan. Brat, o'zingni bor. Onang o'lganda kelmagansan-ku. Sen sog'inamsanmi bizni? Buni hamma biladi. Nima? Onangni qabri qayerdaligini bilmaysan. Yana bizni sog'inamsan. Keling bolam. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bolam. Uzr opa. Ismim Behruz. Xo'p. Yoshligim mana shu xonadonda o'tgan. Onam bilan birga turardik. Bugun shu xonadonni ko'rgim kelib kelgandim. Siz rahmatli Odinaxon opamni o'g'illari bo'lasizmi? Ha, shunday. Sizni onangiz juda uzoq kutdi. Kuta olamdan o'tdi. Opa, men juda ham uzoqda edim. Kelishim imkoni yo'q edi. Sizga onangiz rahmatli bir omonat qoldirib ketgandi. Men shu omonatini sizga olib chiqib beray. Siz kiring hovliga. Kira qoling. Yashagan hovlilarga borolmayman onajon. Borsam yera borligingdek yurolmayman onajon. Sen baxsh etgan bu bag'rining bag'rida toshlar sindi. Bu toshlarga boshim urib yorolmayman onajon. Bu toshlarga boshim urib yorolmayman onajon. Bu uylarda endi bizga nushukchalik yoqqani. Bir kurpacha to'shalguncha yuzida ming sabab. Bu go'shaning to'shaklari nahot shuncha yupqadir. Yupqalashib ketdimi yo bilolmayman onajon. Onajon, onajon, jonim ona,
onam mening dardkashim. Onajon, jonim, ona endi topolmayman seni onam. Onajon, onajon, jonim onam, onam mening mushtuparim. Sen yashagan hovlilarga borolmayman onajon. Sen yashagan hovlilarga borolmayman onajon. Sen yashagan hovlilarga borolmayman onajon. Ona, meni qidirmang. Shuncha yillar o'tdi. Siz bilan sabr qilib, chidab, bardosh berib yashadim. Sinfdoshlar, tanish-bilishlarim ichida yerga urilib, masxara bo'lib shu kungacha keldim. Men o'z kuchim bilan o'qishga kirish uchun Toshkentga ketishga qaror qildim. Sizdan bir iltimos. Men orqamdan izlab bormang. Endi siz bilan hech qachon ko'rishmasak kerak. Borsam bolam, keldingmi deb boringni to'kuvchi eding. Bo'ylarimga zor ohu, zoringni to'kuvchi eding. Peshonamni silab o'pib men o'rgilaydi yuchiding. O'rgilaydi borsam endi topolmayman onajon. O'rgilaydi borsam endi topolmayman onajon. Onajon, onajon, jonim onam, onam mening dardkashim. Onajon, jonim, ona endi topolmayman seni onam. Nimaga sog'inasiz? Men sizga aytganmidim, meni umuman qidirmang deb. Onajon, Shuncha yildan beri meni qidirmading bolam, sog'inib keldim-da. Nega kelasiz? Qizimni qo'rqitib. Qizim dedingmi? Voy, bu men nevarammi, Behruz? O'g'lim demang, boring keting. Eshitib qoladi. Boring keting. Qaytib kelmang. Jigarbandim, ko'zimning oq qarosi. Omonmisan? Bolam, sen yozib qoldirgan xatni o'qigan kunimdan boshlab hayotimni qora bulutlar bosdi. Seni xatingda yozgan so'zlaringni, xohishlaringni hammasini bajarishga kuchim yetmadi. Buning uchun meni kechir. Ertayu kech seni o'ylayman. Seni duo qilaman, bolam. Sening uyingga borib, bolalaringni qo'rqitganim uchun men ahmoq nodon onangni kechir. Bolam, bir umr, bir ko'z onangni deb hijolatda yashaganing uchun oldingda aybdorman. Lekin senga bir sirni aytib qo'yishim kerak. Balki bir majruh onangni gunohidan o'tarsan. Sen o'shanda kichkinagina go'dakcha eding. Otang bilan birga avtohalokatga uchradinglar. Otang o'sha zahotiyoq vafot etdi. Sen esa bir ko'zingni yo'qotgan bolam. Men bitta bolamni bir ko'z bo'lib o'sishini istamadim. Otangdan qolgan uyni sotib, ijara uyga ko'chib o'tdim. Uyning pulini jarrohlik amaliyoti xarajatlari uchun to'ladim. Jarrohlar bir ko'zimni o'yib sening qorachiqlaring o'rniga joylashtirishdi. Xayriyatki, ko'zlarimiz bir xil ekan. Hech kim sening bir ko'zingni boshqa bir vujuddan ko'chirilganini sezishmasdi ham. Men shu paytga qadar, bolam, sen mening ko'zim bilan dunyoni ko'rib yuribsan, deya olmadim. Ha, deya olmasdim ham. Seni muvaffaqiyatlaringni eshitib, shu qadar g'ururga to'lardimki, bu olamda men uchun boshqa baxt, quvonch ham yo'q edi. Dunyoda bir haqiqat bor. Sen mening o'g'limsan. Seni jonidan yaxshi ko'ruvchi onang. o'rgilaydi borsam endi topolmayman onajon. Onajon, onajon, jonim onam,
onam mening dardkashim. Onajon, jonim, ona endi topolmayman seni onam. Onajon, onajon, jonim onam, onam mening mushtuparim. Sen yashagan hovlilarga borolmayman onajon.